Muhterem aziz birodarlar, hammalaringizga yaxshi ma'lum, kuni kecha Qo'qonimizni bir ustunlaridan bo'lgan, ya'ni shariatimiz, dinimizni bir katta ustunlaridan bo'lgan bir ustun quladi. Ya'ni hammamizga g'oyibona ustoz bo'lgan olim, zohid, faqih bo'lgan ustozimiz Shayx Yorqinjon Qorakam vafot qildilar. Hammamiz bu musibatdan mahzun bo'ldik, xafa bo'ldik. Sababi mavtul alim, mavtul alam. Olimni o'limni olamning o'limi debdilar. Bir olimni vafot qilishligi bütün olamni vafot qilishligi bilan barobar ekan. Bir olim vafot qilsa, birodarlar, din islomda shunday bir bo'shliq paydo bo'lar ekanki, qiyomatgacha uni hech kim to'ldira olmas ekanda. Shunaqangi kishi edilar, hammamiz ham u kishiga g'oyibona muxlis edik. Bizi duolarimiz bilan ham qadrdon edilar. Alloh rahmat qilsin. Opoqimlar, Shayx Firim Quli rahmatullohi alayhi hazratlarini duolarini olgandilar, suhbatlariga kelib turardilar. Ko'p marosimlarda birga bo'lib qolganlarida u kishini odoblari, axloqlarini ko'rib xursand bo'lib kelib aytib berardilar. Shunaqangi bir odobli, axloqli ekan deb ko'p g'oyibona maqtaganlarini ham eshitganmiz. Shunday zot. Endi u kishiga aytmoqchimanki, ta'rifni keragi yo'q. Shunaqangi bir endi 78-yil ekanlar, 43mi? 43 bo'lsa, endi ilm o'zlari bilan ketdi u kishini. Shunaqangi ilmda bir mohir odam edi. Ilm o'zlari bilan ketdi endi. Hammamiz mahzunmiz. Endi o'rnini Alloh to'ldirsin. O'sha kishiga o'xshagan ulamolarimizni Alloh yana chiqarsin. Alloh oxiratlarni obod qilsin. Alloh jannatlardan oliy o'rinlar, ulamolarga va'da qilgan darajotlarni o'zi Alloh taolo nasib va muyassar qilsin. Mana xatmi kabiralar qilgan edik. Hozir 3 marta Ixlos surasini o'qib bag'ishlab qo'yamiz. Undan keyin shu hamrohlari og'ir ekan. Shu bir jamoatdan shifo so'rab duo qilib bersalaringiz deb hamma imomlarga iltimoslar bo'ldi. O'sha mashinada avtohalokatga uchragan birodarlari og'ir yotib tikanlar, yani shularda haqigan bir duo qilamiz. Hozir 3 marta Ixlos surasini o'qib xatimni bag'ishlab qo'yamiz qorakamiz ruhlariga. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمنا وصدقنا بكلامك القديم اللهم ارحمنا وارحم أمواتنا بالقرآن العظيم واجعله لنا ولا علينا حجة يا رب العالمين يا ربنا كريم وقب اتكزلغان اتسبار كلامين حتمن درقاهن حسن قبول ايلاغن حاصل بغان سواب سمرات عجر ومكافر لنا
avvalan Rasulimiz aleyhissalatu vesselamga ta janobgacha o'tgan barcha payg'ambarlar va ularning ummatlari, xususan janobi nabiy muhtaram sallallohu alayhi vasallamning sahobalari, azvoji mutahharot bo'lgan onalarimiz, shahoriyor ikromlar, tobi'in, tabi'a tobi'in, salaf solihinlar, o'zingni diningga, shariatingga xizmat qilib o'tgan ulamoi shariatlar, ulamoi tariqatlar ruhlariga xossatan yo Rabbi shu yurtimizni farzandi bo'lgan olim va zohid bo'lgan tafsir, hadis, fiqh ilmlarida mohir bo'lgan o'zing ilm ato etgan olimi robboniy, olimi samadoniy bo'lgan yorqinjon qorakam ruhlariga xolis alilloh o'zing yetkazgin, shod etgin va mamnun qil. O'zing yo Rabbi ilmlari, hayoti dunyoda tarqatgan ilmi ma'rifatlari, yaxshi amallarini u kishiga o'zing hamroh qilgin. Jannatlarda oliy darajalar ato aylagin yo Rabbi. Ulamolarga va'da qilingan maqomlarni yo Rabbi o'zing nasib va muyassar ayla. Qolmishlarga o'zing sabr jamil ato aylagin, toqatu tahammul bergin. Yana yo Rabbi, yurtimizdan shunaqangi ulug'lar, olimi zabardastlar, olimi robboniy, olimi samadoniylar chiqishligini yo Rabbi o'zing nasib va muyassar etgin. Hammalarimizni ham yo Rabbi zurriyotlarimizdan, farzandlarimizdan, qiyomatgacha keladigan avlodu zurriyotlarimizdan diningga xizmat qiladigan, mo'min musulmonlarga foydasi tegadigan olimlar chiqishligini yo Rabbi o'zing nasib va muyassar etgin. Shu yorqinjon qorakamga ato qilgan ilm, taqvo, himmat, ixlos, g'ayratlardan, shavq, zavq, muhabbatdan hammalarimizga ham o'zing yo Rabbi nasib va muyassar etgin. Yo Rabbi, bu shuni hamrohlari bo'lgan hozirda xastalik bilan yotgan bemorona birodarlarimizga yo Rabbi o'zing shifo ato aylagin, sihatli bergin, ofiyat nasib aylagin. Barchalarni yo Rabbi farzand, avlod, yaqinlarni baxtiga o'zing sog'u salomat qilgin. Bifadlika va karomika, birahmatka ya arhamar rohimin.